Yoshurun engimizdagi noma'lum qismlar ko'p hollarda bizga ba'zi haqiqiy ahvollarni oshkorlab bera oladi. Bugungi hipnozga yetaklash sizni bu bir qism noma'lum yoshurun ong ustida izlanishga yetaklaydi. Bugungi hipnozga his qilish bir qatimliq tayin qizg'arliq yoshurun ong ustida izlanish safari. Men sizni yoshurun ongdagi noma'lum yoki yoshurun haqiqiy ahvol ustida izlanishga yetaklayman. Sizning qilganingiz menga mutlaq ishonish. Men izchil sizga jasorat va ilhom beraman. Tayyorligingiz bitgan bo'lsa, avval yurak bir saqlab olib, ondan davomlashtiring. Endi yetaklashni rasmiy boshlaymiz. Siz bir tinch, hech kim daxl qilmaydigan muhitni tepib, eng rohat holatda o'tiring yoki yetib bo'ldi. Men bilan birga avval 2 qatim cho'nqur nafas oling. Har qatim cho'nqur nafas olganingizda sirtqi havodagi barliq oksigenni o'pkangizga kirgizyapman deb o'ylang. Nafasni cho'nqur simirib, asta-asta qo'yib o'ting. 2 qatim cho'nqur nafas olish badan holatingizni tangshab, texmi azod holatga kirgizadi. Ko'zingizni asta yuming. Ko'zingizni yumganda badaningizdagi barliq besimli harxilliqingizning yo'qolib ketayotganligini his qilasiz. Hozir siz o'zingizning bir tog' chiqish yo'lida menayotganligingizni tasavvur qiling. Bu tog' nihoyat egiz. Siz mangan yo'l nihoyat yo'ruq ham bexatar. Siz har bir qadam manganingizda badaningizning barg'an sari eg'ilishib ketayotganligini his qilasiz. Sizning butun badaningizdagi barliq a'zolarmi barg'an sari bo'shib ketyapti. Sizning bosh qismingiz va bash a'zoyingiz nihoyat tezla bo'shib ketayotganligini his qilyapsiz. Sizning bo'yin umurtqangiz, mo'ringiz va dumba muskullaringiz texmi bo'shib ketayotganligini his qilyapsiz. Sizning dumba va ko'krak bo'shlig'ingiz tayin ozodlashib ketyapti. Sizning nafas olishlaringizmi barg'an ritmda, barg'an azod bo'lishga boshladi. Qo'llaringiz asta-asta bo'shishga boshladi. Qo'llaringizdagi muskullar eng azod holatga kirdi. Siz yoningizda bir tog'ni va ustida nurg'un daraxtlarning borlig'ini ko'rdingiz. Oltin rangli daraxt yopirmoqlar bilan to'lgan tog' cho'qqisiga barg'an sir yaqinlashdingiz. Barg'an sir azod bo'lib qelyapsiz. Barg'an sir cho'nqur holatda azod holatga kirdingiz. Men hozir 1dan 3ga sanayman. Men 3ni sanagan vaqtimda siz oltin rangli xazonlar bilan to'lgan tog' cho'qqisiga chiqib bo'lasiz. U yerda siz azaldan ko'rib boqmagan bir odamni ko'rsiz. Hozir siz barliq diqqatingizni o'zingizga markazlashtiring. 1. Siz hozir butunlay o'zingizga diqqat qilyapsiz. 2. Siz o'zingizning hozirgi barliq hissiyotlaringizni his qila olasiz. 3. Siz allaqachon oltin rangli xazon bilan to'lgan tog' cho'qqisiga chiqib bo'ldingiz. U odam hozir sizning oldingizda turibdi. Uning har bir harakati va kiyinishini inishkilik bilan kuzatib beqing. Siz ichki hissiyotlaringizga asosan uningdan savollarni so'rashsangiz bo'ladi. Siz hozir nihoyat bexatar, atrof nihoyat yo'ruq ham iliq. Men hozir sizga bu yoshurun ongdagi notanish odam ustida izlanishga ozroq vaqt beray. Endi men sanayman, sanab 3ga kelganda siz reallikqa qaytib kelsiz. Hamda boya siz ko'rgan hamma narsa va barliq his tuyg'ularingizni aniq esingizda saqlab olasiz. Shundaqla badaningiz va kallangiz eng azod holatni saqlab qoladi. 1, 2, 3. Siz hipnozlik holatdan butunlay chiqib reallikqa qaytib keldingiz. Bu videoni saqlab olib, qaralik holda yoshurun engiz ustida izlash olib borsangiz bo'ladi. Har qatimliq erishgan holatlaringizni o'xshamaydi.